Assalomu alaykum. Bugungi kun tafsilotlari YouTube'ning Davr 24 kanalida. Dastavval bugungi dasturimizning qisqacha tafsilotlari bilan tanishing. Populist deputatlar deganda men faqat Rasulni ko'rsata olaman. Alisher Qodirov. O'zbekistonlik deputatlar orasida populist deputat deganda faqat Rasul Kusherboyevni ko'rsatish mumkin. Bu haqda Milliy tiklanish demokratik partiyasi rahbari Alisher Qodirov Qalamprozga bergan intervyusida so'z ochdi. Albatta, deputatlar orasida ham populistlari bor. Masalan, Rasul do'stim, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherboyev. U bilan tortishamiz, urushamiz, ko'p tomonlama to'polon qilamiz. Ammo shaxsan uni hurmat qilaman va bir jihatdan populist deb bilaman. Nega? Bu masalani Rasul o'ziga ham ko'p gapirganman. Uning bevosita mening ishim bilan ko'rsatadigan narsasiga shu paytgacha guvoh bo'lmadim, lekin juda ko'p gapiradi. Haqiqatan ham ko'p muammolar haqida gapiradi. U odamlarga yoqadigan muammolarni gapirishni biladi, lekin bu muammolarning yechimi emas-da. Deputat so'zida davom etib, Qonunchilik palatasining boshqa deputatlari populizmdan yiroq ekanini aytadi. Uning fikricha, Kusherboyev deputatlik va jurnalistlikni o'zaro yaxshi birlashtira olgan. Men takroran aytaman, Qonunchilik palatasida juda yaxshi ishlaydigan deputatlarni bilaman, lekin populistik nuqtai nazardan hech kimni ko'rsata olmagan bo'lardim. Haqiqatan ham qonun ijodkorligiga mutaxassisona yondashgan holda o'z takliflarini kiritayotgan o'nlab deputatlar bor. Men Rasulni bejizga misol qilib keltirganim yo'q, chunki u bitta. U deputatlik bilan jurnalistlikni bir-biriga juda yaxshi tandem qilgan. Bu Rasul qanchalik qonun ijodkorligi asosida ish olib boryapti degan savolga albatta javob bera olmayman, chunki u mening shaxsiy fraksiyamda emas. O'zgidromet yana 3 viloyatda sel kelishi xavfidan ogohlantirdi. O'zgidromet xizmati 29-31 iyul kunlari 3 viloyatda sel kelishi xavfi mavjud ekanligini ma'lum qildi. Qayd etilishicha, 29-31 iyul kunlari Qirg'izistonning O'zbekiston bilan chegaradosh hududlarida kutilayotgan mahalliy yomg'irlar hisobiga Andijon, Namangan va Farg'ona viloyatlarining tog' oldi va tog'li hududlarida sel kelishi xavfi mavjud. O'zbekistonda pnevmoniyadan 60 kishi vafot etdi. Xabaringiz bor, joriy yilning 5-iyulidan O'zbekistonda koronavirus holatlari bilan bir qatorda pnevmoniyaga chalingan bemorlar statistikasi ham yuritila boshlandi. Sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotiga ko'ra, statistika yuritish boshlangandan beri mamlakatda 60 kishi pnevmoniyadan vafot etgan. O'zbekistonda pnevmoniyaga chalinganlar soni esa 8723 nafarga yetdi. Bemorlarning 2770 nafari sog'ayib chiqqan. Pnevmoniyaga eng ko'p chalinish holatlari Toshkent shahrida kuzatilgan. Poytaxtdan keyingi o'rinda Toshkent, Jizzax viloyatlari bormoqda. Tezkor xabar. Farg'ona hokimi Xayrulla Bozorov operatsiya qilindi. Farg'ona viloyati hokimi Xayrulla Bozorov bel sohasida jarrohlik amaliyotini o'tkazdi. Hokim bir oydirki Toshkentda chuqurlashtirilgan tibbiy davolanish muolajalarini olmoqda. Bu haqda viloyat hokimligi matbuot kotibi Dilmurod Jumaboyev ma'lum qildi. Unga ko'ra, Xayrulla Bozorov 27 iyundan boshlab Toshkent shahrida chuqurlashtirilgan tibbiy davolanishda bo'lib turibdi. Hamda sekvensirlangan bel umurtqa chuchurrasi diagnozi bilan bel sohasida kichik jarrohlik amaliyoti o'tkazgan. Viloyat hokimi hozirda stansiyonar sharoitda reabilitatsiya jarayonini o'tkazmoqda. Ishlarni masofadan onlayn tarzda muvofiqlashtirib bormoqda. Jumaboyev yaqin kunlarda viloyat hokimi odatiy ish faoliyatiga qaytishini qo'shimcha qilgan. Ijtimoiy tarmoqlarda viloyat hokimi bilan bog'liq tarqalayotgan mishmishlarga ishonmasligingizni so'raymiz. Yolg'on axborot tarqatganligi uchun ma'muriy va jinoiy javobgarlik mavjud ekanini eslatib o'tamiz, deya so'zini yakunlagan hokimlik vakili. 3 nafar qizni Turkiyaga fohishalik uchun jo'natayotgan ayol ushlandi. Samarqand aeroportida Qashqadaryo viloyatida yashovchi 3 nafar yengil tabiatli qizni Turkiyaga fohishalikka jo'natayotgan ayol qo'lga olindi. Shahrisabz shahar ichki ishlar boshqarmasiga shaharning G'alaba mahallada yashovchi ayol NS moddiy tomondan qiynalgan qizlarni Turkiyaga fohishalik bilan shug'ullanishlari uchun yubormoqchi bo'lgani haqida xabar tushgan. NS Turkiyada bo'lgan tanishi TD va boshqalar bilan oldindan o'zaro jinoiy til biriktirgan, so'ng 25-30 yoshli yengil tabiatli O'sh, AG va JLga Samarqand Turkiya yo'nalishidagi samolyotga o'z hisobidan 1500 AQSh dollariga chipta sotib olib bergan. Bu 3 xotin-qiz Samarqand xalqaro aeroportida samolyotga chiqayotganida huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari tomonidan to'xtatib qolingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov-surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Rishtondan So'xga olib o'tuvchi ko'prikda transport qatnovi to'xtatildi. Farg'ona viloyatidagi Rishtondan So'xga olib o'tuvchi ko'prik zarar ko'rgani sabab avtomobillar qatnovi to'xtatildi. Bu haqda bugun o'zining Farg'onadagi muxbiri xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, So'x Rishton avtomobil qatnovi yo'lining Tul, Gaznov, Utukcha qishloqlarini bog'lovchi mahalliy avtomobil yo'lidagi So'x daryosi ustida joylashgan ko'prik avtomobillar harakati uchun to'xtatilgan. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi axborot xizmatidan olingan ma'lumotlarga ko'ra, ko'prikning avtomobillar harakati uchun to'xtatilishi
sabab uning o'rta ustuni suv oqimi ko'tarilganda zarar ko'rgani hisoblanadi. Shuning uchun suv xirishton yo'nalishi bilan harakatlanuvchi avtomobillar harakati vaqtincha to'xtatilgan. Ta'kidlanishicha, hozirda tegishli mutaxassislar jalb qilinib, ko'prikning foydalanishga yaroqlilik holati o'rganilmoqda. Mazkur holat o'rganilgandan so'ng mutaxassislar xulosasiga asosan javob beriladi. Hukumat tonirovkaga ruxsatnoma olishga doir qaror qabul qildi. 2021 yil 1 oktyabrdan avtotransportlar oynalarining tusini o'zgartirishga ruxsatnoma berish bo'yicha davlat xizmati faqat yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali ko'rsatiladi. Bu haqda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining bugun 28-iyul qabul qilingan tusi o'zgartirilgan oynali avtotransport vositalaridan foydalanish tartibini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorida belgilandi. Qaror bilan tasdiqlangan ma'muriy reglamentga ko'ra, avtotransportlar oynalarining tusini o'zgartirish ishlari avtotransport vositasi egasi tomonidan mustaqil ravishda amalga oshiriladi. Avtotransport orqa oynasining tusini yorug'lik o'tkazuvchanligi cheklanmagan darajada o'zgartirish, shuningdek, old oynasining tepa qismi tusini 14 cm'dan ko'p bo'lmagan palosa shaklida yorug'lik o'tkazuvchanligi cheklanmagan darajada o'zgartirish uchun ruxsatnoma talab etilmaydi. Ruxsatnoma 1 yil muddatga beriladi. Ariza beruvchi tomonidan ruxsatnoma uchun to'lov 10 kun muddatda amalga oshiriladi. Ruxsatnoma avval berilgan ruxsatnomalarning amal qilish muddatigacha qayta rasmiylashtiriladi.